سز فداکار وطن سز هم انانم سز بگن یوگه تختب کوکس قلقان سز بولب توپراغ اچن هم کرشچن هم مبارز جاویدانم سز بگن هم چه باطر یاشی گت بار آنه یورتین کوکسینگه ایلسم جانم فدا بو رگدقانم سز بگن بونقه ehtifollarning yo barnomalarning yo'lga qo'yilishi, mushoiralarning yo'lga qo'yilishi maxsusan biz o'zbekcha kishi yozuvchilarga nihoyatda o'nimlidir. Albatta, nihoyatda ta'sir qo'yadi to biz bizga tashviq va targ'ib bo'lsak, oyindalarga va kelajaklarda bundan ko'proq yozuvga yuz keltirsak. Men bunaqa ehtifollarning yo'lga qo'yilishini ya'ni xush qarshilayman. Xursandmanki bu barnomalarning kelajaklarda davomi bo'lsa va barcha yozuvchilarimizdan ham istayman o'zbek tilining rivoji va ravnaqi uchun kunda yozib va o'qib o'tsa. Barcha o'zbek shoir va yozuvchilardan istagim shuki har kun o'tadi biz ikki kalima yozib o'tsak bizning bir kun borib qarasak bir kitob tugagan. Uning uchun men bu ehtifolning yo'lga qo'yilishganini barcha o'zbek shoirlari va yozuvchilarda tashviqi uchun, targ'ibi uchun xush qarshilayman.